eng katta narsa hayotda o'zi har bir insonda bu oila. Oila men uchun muqaddas. Muqaddasligi shuki, avvalambor qayerda ishlashingdan qat'i nazar, kim bo'lishingdan qat'i nazar. Agar oilada tarbiya, oilada muhit, oilada halollik, munosabat, tarbiyaga alohida e'tibor bermasang, hech qachon natija bo'lmaydi. Shuning uchun men farzandlarimni tarbiyasiga juda katta e'tibor berardim. Har bir farzandimga ham, nevaramga ham alohida o'zimda munosabatim bor. Har bir nevaramni alohida xarakterini bilaman, niyatini bilaman, istagini bilaman. Odam baxtliman deyishga qancha haqqi bor? Agar oilang bilan san baxtli bo'lsang, baxtli deyishga sani haqqing bor. Faqat oilam baxtli bo'lishi emas, xalqim baxtli bo'lsa, men o'zimni baxtli deb bilaman.